Do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Xardemirek Lazbek va siz ko'rayotgan kanal Lazbekuz kanali. Bundan bir hafta oldim sizlarga Lacetti avtomobillari narxlarini ko'rsatmagan edik videoroliklarimiz orqali. Bugungi videoroliklarimizda Lacetti avtomobillari narxlari alohida videorolik bo'ladi. Hozirgi qismda sizlar ko'rasizlar. Ko'pchilik so'raydi Malibu avtomobillari haqida ma'lumotni. Biz yangi Malibu avtomobili haqida avtosalondan borib ma'lumotlarni videorolik chiqarganmiz. Videoni ko'rmaganlar bo'lsa, yuqoridagi tsilka orqali o'tib ko'rsanglar bo'ladi. Hozir esa Lacetti avtomobillari narxlari bilan birgalikda tanishamiz. Bir dona like biz uchun juda ham muhim. Ketdik. 12 aka bu? Yurgani qancha ekan aka? Yurgani qancha buni? 3 yurgan. 3 krugmi? Motor qachon qilingan? Motor past bilmayman. 7 oy oldi olib. Shu ayda yuribdi. Xarajat bormi motorda bo'lmasa? Xarajat yo'q. Metanda yuribsiz. Hozir 1 qon milligan maosh. To'xtang-a, buni olaylik. Kraska qayerda bor ekan? Kraska bitta mana shu 10 kilolarda bor deb aytibdi. Sotayotganda shunday dedi. Bitta shu kilolarda bor ekan. Qani, bismillah. Yo, bismillah. Pioneer magnetofon 300 ming. Rul, vali buniki adashmasam. Hop, chihol. Orqa ko'rinish uchun registrator, orqa kamera. Bektosh. Assalomu alaykum. Nima gap? Bo'ldi. Nech pulga beramiz, narxini gapiring. 7 ham deyamiz aka. Endi nima ochilmay qoldi bu? Yo, bos. Yo'q, zamogat. Men fintini bilmayman-ku qanday otiladi. Men bos. 100 talik metami bu? 80 talik. 80 talik. 80 mi? 80 talik metam gaz bo'ladi. Ayting narxini, ayting. 7.5 shu. 7.5. Kelishiramiz. Kelishing, kelishing yana. Bozor nima dedi? Bozor 7 qillarga bermadi. 7. Nima 7 ga bermadingiz? Ya, aka, hali borda. 8 ga olibdi. Hayvon olgan vaqtida ham dollar qimmat bo'lganda, endi dollar arzon bo'ldi dedi. Dollar qimmat bo'lib ketyapti-ku mana. 12. Naqd bo'lsa berasiz 7 ga? Ha, naqd bo'lsa 7 ga yo'q, aka. 7-inchi bozor bu, aka. 7 dan tepasi bo'lmasa. 7 uchlar oxirida. Ya, sal qo'shing-a. Chiroyli qilib bering, 7 lar atrofida plus minus. Yo'q, yo'q. 7 ga yo'q. Qimmat aytsangiz, hali sota olmaysiz. Variant chiroy ko'pchi. Yo'q, yo'q, aka. Naqd pul, aka. Telefon raqamingizni ayting. 93lik 359 359 85 85 85 ga telefon qilasizlar. Mashina qayerdan keldi? Al-Buxoriy, Payariq. Bo'ldi. Xo'p, oldimizda Lacetti avtomobili 2012 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Oldi ko'rinishdan Qoratog' tumani farqlari yo'q. Menimcha birinchi pozitsiya bo'lsa kerak. Kraska bormi aka bunda? Eshikda bor, motor 1.8. Qancha yurgan aka bu? 1025. Metanlari bor, habislari bor. Qancha? 1025. 125 ming. Kraska bitta eshik. Motor ochilgan, ochilmagan? Mana shu eshik bo'lganmi aka? Bu birinchi pozitsiya ekan-a? Xarajatli joylari bormi? Yo'q, tayyormi? Nechi pul tayyorlar? 8 ming. So'rayapsiz-da? Nima deydi bozor? Bozor 6.5 7. 6.5 7 atrofida so'rashyapti. Beramizmi aka? Ha, 7 larga berib qolamizmi aka? Yo'q. Bermaymizmi? Nechi pulga beramiz? 7100 mi? 7000 dan tepasi so'raverishadi. Telefon raqamingiz? Egasi kim? Egasi kim? Nomeri bilmaysizmi? Yo'q, manman. 97. 97lik. 922. 922. 9585. 9585. Bo'ldi, ana shu nomerga telefon qilsa, mo'shi qayerda aka o'zi? Qashqadaryo. Qashqadaryo qayerda? Baxmallarmi? Yo'q, ana tomondanmi? Nima deydi? 12. Pulichi.
Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sağ olun, sağ olun. Sizning kanalingizni ko'ramiz, podpisatsiya qilamiz. Ha, ha, gap yo'q aka. Bizning mashin bor, demak, ana qilamiz. Qaysi mashin aka? Mana shu mashin sizdanmi? Ha. Yil nechchi bo'lasiz ettin aka? 10. 2010-yil mashin, vasetti oldimizda oppoq. Gap qo'yinglar, radnoy. Radnoy qancha yurgan? 159 000 yurgan. Motor ochilmagan. Motor ochilmagan. Benzinda yurganman. Benzinda faqat. Aniq, yo gaz qo'yib olib tashaganmisiz yo? Yo'q, yo'q. Ke ko'plar olib tashaydi, keyin gaz qo'ymaganman deb o'tiradi. Gaz umuman qo'yilmagan. Qo'yilmaganman. O'rtacha. Kraskasi qayerda aka buni? Kraska pitnolar bor, bunday strashni. Mana bu joylardami? Yo'q, mana burda. Qayer bo'lgan? Mana shu bo'lgan. Kilo bo'lgan. Parok hozir. Parok pasti. Mana bu joyi ham manimcha. Xo'p, bismillah deb ichini ko'raylik, ha? Ikkinchi pozitsiya ekanda bu, ha? Ikkinchi pozitsiya chuqur radnoy torpedalari. Siz mening kanalimni ko'rasizmi? Juda ko'p pozitsiya qilaman. Ko'p ko'rasizmi? Like bo'lsa, mana videoni ko'rar ekan, akamiz. Sizlar bizni istab olib jaring. Hozir. Rastada turib ko'ramiz sizni. Ha, nima edi? Ana, bular hokim. Mana. Nechpul ekan, narxini gapiring endi. Narxi 8 ming. 8 ming? Siz aytyapsiz-da? Kelishtiramiz. Bozor nima dedi? Biron kishi bilan nima qildimi yo'qmi? Bozor 7.5 qildi chiqib. Yo'q, ha. 7.5 ga ham bermadingizmi? Yo'q. Yo'qmi? Ha? 7.5. Nech pul bo'ladi bular? Ketadigan nech pul? Qo'shsa beramiz. Sal qo'shsa 7.5 ga bir 20 dollarlar qo'shsa ketadimi? Ha, bir 50 deb qo'shsa. 50 qo'shdimmi? Variantchi, varianti bo'lmaydimi? Ha, varianti bo'lmaydi. Variantga bo'lmaydimi? Variantga qilib beringda, oladigan odamdan sal. 1000, 2000 yetmay qolsa bir oy, 2 oyga to'g'irlab berishsa bo'lmaydimi? Pul kerak. Pul kerakmi? Variantga Bir oygacha maksimum. Bir oygacha maksimum, ha? Mashin qayerniki edi aka mashin? Nurobodmi? Bo'l, telefon raqamini ayting bog'lanishga. 94 284 37 49. Sizning nomeringizmi? Telefon qilishda xafa qilib qo'ymang, bu narsalaringizni kelishtirib beravering aka buni. Oldini olmaysizmi? Oldini olaymi? Bo'ldi, oldini olaman. Bo'ldi, mana. Lasettini mana. Oldi ko'rinishlardan bemalol yoqqan bo'lsa telefon qilib kelishib mana akamiz o'zlari bilan qizibiga javob bolaniga faqat xodovida ozora xarajati bor ekan. Bo'ldi, aytishsa yaxshida. Aytamiz, ha. Mayli, aka, sog' bo'lasiz. 2008 dedingizmi, necha tug'? 2008. Birinchi vipskasida bu, aka? Motor qanday sastenizi? Qancha yurgan? Probek 180. 180 ochilgan, qilingan? Qilingan motor, qilingan. Qilingan motor. Qani gazi? Gaz yo'q, benzin. Bor edimi? Yo'q, yo'qmi? Yo'q. Optaylagan bor edi, ha? Ba'zilar aytadi, yo'q deydi, dedi ko'pi. Bor edi optaylar. To'g'risini aytgan yaxshi aka, kraskalari qanday bo'lgan? 30% kraska bor. Detal almashgan, almashmagan? Detal almashmagan, 30% kraskalari bor. Salon ichlaridan birinchi pozitsiya avtomobil. Chihol oddiy qilingan mana o'rtacha sastanda salonlari ko'rib turganimizdek. Xarajati xadoylarda. Xadoylar normal. Normalli. Yuradi. Nech pul narxi? 6.5 deyapti kechamiz. Nech pulga beramiz? 6 bo'lsa beramiz. 6 lar atrofi, ha? Bo'ldi. O'zi ham onusi nomeri 60 ekanda, shunga 6000 ekan narx. Nomeri ham 60 ekan deyman? Bu yerda dokumenti afon bo'ladimi yo vodiyga borish kerak emasmi? Xulosa afon to'xlasin generator. Bir dona? Bo'ldi aka. Telefon raqami ayting bog'lanishga. 93 li 226 9003 ga telefon qilishadi. Salomat bo'lasiz aka. 2012 Lacetti avtomobilni qatordan ko'rsatishda davom etamiz. Kapotlarni olsa bo'ladimi bitta? Bektosh qarab oling qani bitta. Kraskasi qayerda aka buni? Ha? Kapot bo'lganmi? Yana qaysi joyi? Kirloga o'tganmi, o'tmaganmi? Gazi yo'qmi aka buni? Yo'q, benzin. Olib tashlaganmiz gazini. Qo'yilmaganmi? Qancha yurgan mashin? 55 ming. Gaz qo'yilmagan umuman. Kraska faqat kapotda bu. Almashganmi bu, yo'q? Yo'q. O'ziniki qilinganmi? Balonlari, diskalar qo'yilgan ekan. Xo'p, salon ichlaridan qaraymiz. Bismillah. Birinchi pozitsiya. Ichlari chuqur.
holları. Hol aka bemal olmay mana. Ya bismillah. 55300 probeg yurgan radnoy magnitofon. Shu hollarni ko'rsatdim. Nech pul aka narxi? Ye ana. Kelishamizmi? Nech pullarga kelishamiz bir? Mana nima qilding? Gel. 100 bin lira içti bana. Benzinde yürüyen. Geç buraya gelişeceğimiz dediler. Rakam kaç akıllı bir asılı? Telefon rakamını açın değil mi buradan? Telefon rakamı açın değil mi? Telefon rakamı. 662 9172 9172 Neç pulki beramiz bu şunda? 8000 8000 varianti. Varianti yo'q. Vikupam yo'q, varianti yo'q, barter yo'q. Yo'q. Naqdga faqat 8000. Shuna saranislar olib ketasizlar. Qayerdiki mosha aka? Urgutmi? Xo'p. 2900 birinchi yupskada avtomatligini qayerdan bilding deyapsizmi? Luki bor-ku. Men bu avtomat mana bu gaz, propana gaz aka? Propana. Bu qancha yurgan bu mashin? 87 yurgan. Yo'q-a? 7000. Halol yurgani bu yo qaytarilganmi aka bu? Yo'q, qaytarilmagan. Qaytarilmaganmi? Tekshirsa bo'ladimi? Ha, bemalol. Kraskasi qayerda? Kraska yo'q hech yerda. Pitno ham yo'qmi? Pitno kaputda bor, qoplatilgan maydagina cho'nadi. Mana bu joylari. Yo'q, uni katta emas, mana shu. Mana bu bo'lsa, ha, shu. Bo'ldi, tushunarli. Xo'p, balonlar yaxshi. Salon ichlariga o'tiramiz. Bismillah. Akfa print qilingan ekan, chiroyli qilingan ekan. Bizda o'tirib ko'raylik. Yo, bismillah. Xo'p, ichlari. Hov. O'ynachalar qaray. O'ynani ko'rdim-a. Xalq ko'rsin. Xalq ko'rsin deydi-da. Mana ichlari. Lüklik avtomat pozisyondaki onu koyganlar da bu kişi zavaz köysel boş kaçabilirler de bu Mersi'deki üstü koyuladı ama bu stop optra değilladı iki tane buladı stopu Kareski Cintralada Lasetilada koyuladı zavaz koyuladı koyulgan Mən bunu. Ha, zapaska radnoy aldısa? Böldü. Yo, məmnun oldum apa. Neçə pul narxı? 8.5 deyapsınız. 8.5 deyapsınız. Bozor nima deyapdı? Bozor 7.7 qıldı. 7700 narxı bolsa berəsiz. Berəsizmi? Ya 7.7 verirəm. Siz bolsa verəm. 7700-ə qoşsa tepəsinə getədi. Böldü, şunay qılamız aka. Maşın qayerniki? Qo'shrobot mashinasi. Variantga beramizmi aka? Yo'q, variantga emas. Endi ham 5000 puli bor odamga beramizmi? Bir oyga, masalan, 2 oygacha maksimum qilib bersa. Chiqib ketishimiz kerak-da. Ha, shunga naqd pul kerak. Birdan sotishimiz kerak. Bo'ldi, telefon raqamingizni ayting, bo'lmasa kelishib bo'lasiz. 94lik. 94lik. 280-0404. 280-0404. Salomat bo'lasiz akajon, rahmat. Qor yog'ishni boshladi. Mana Lacetti avtomobildan har necha yil aka? Neçə illə? Yeni neçə? 2005 aka. 2005 Kareski mi bu aka? Kareski. Lacetti. Bu 8 motor mu bu? Bu 8-lik metan gazları bu. Metanlik Kareski bu. Motor qanday sastayan aka? Zor degani xarajati yox motorda? Bo'ldi. Kraska. Kraska bitta o'latirilmasdir. Kilo bo'lgan bu tomonda. Bitta. Shu uchida ham kambiya mana shu. Ha, uchida bo'lgan. Kilo kapotga ozroq pitnosi bor. Nech pul dedingiz narxi? 6.5. 6.5 ming dollar. Kareski Lacetti'ni ko'rsatyapman sizlarga. Xo'p, Bektor mana buni olib qo'yinglar. Ha, o'zim ochaman aka o'zi. Ishlari, salonlari mana. Variantga beramizmi aka? Yo'q, naqd pulgami? Bartergacha biror mashinga. Barter variant yo'q ekan, naqdga faqat. Hammasi bor. Eskida mashina edi. Yo, bo'ldi, kisayizga solib bo'ldi.
Bunlar neş bu laka? 6000 verir. 6'dan sarpası gibi olmayın mı? 5800'lerde atrofı da. Ha kilisi? Kilisi bunlar. Telefon rakamınızı ayıtın. 90'lik. 90'lik? 141-42. 141-42'ye telefon kılasında yok kan bulsa. Neç bul? Ha? 8.5 bin. Ya burada narkını sürüyorum da soğuk kottum. Burada narkını... Ha ha, burası 8 motor, metan gaz. Kança probek? İçkerden kuramız mı? Kraskası kayırdı, ayıt alsın. Bilas mı kay? Kraskası tozla. Tozla mı? Ha? 12. yıl. 2. payısta diskala turuptu. Pultu iç, kalite içi daha mı? Pıssss. Pultları bu. Bismillah. 77 bin iken probek. Centra manitafon. Uzun iki, zavuskoy manınca. Allah'a şükür. Bir tane gel. Bir tane gaz. Narkı ne iç bu dediniz? 8.5 kan bu. 8.5 kan bu. Kamını iç bu. 8'den pas buladı mı yok mu? Yok. 8 nak. Ha? İnşallah. Kesin ha? Pul ne olur? Variant geçe variant ke. Variant ke bu uzadı mı? Telefonunu ayettik mi? 509 63 39 ge telefon klaslar. Mana shu Lacetti yoqqan bo'lsa kodini aytmadingizmi? 95 509 509 63 39 ge telefon klaslar. Gentra avtomobillari qatoridan ko'rsatishni boshlab oldik. Oldimizda Choco Svetdagi 2019-yildagi 0077 zirkalli cho'li raqamlardagi Gentra avtomobili turibdi. Dvigatelni ochamiz. Benzindan mashin. 2% esa bo'lish kerak. ABS-lari bor. Yo'ki yo birda. Aka probegi qancha bo'ldi buni? 1000 bo'ldi hali. 1000 km bo'ldi probeg. O bir manimcha ikki qilingan, ikki diskala qo'yilgan liti chiroyli sastandagi choko rangdagi Gentra'ni avtomobilning yangisi turibdi. Xolasa o'zim niyat qilganman, mana shunaqa mashinalarni olaman deb. Salonlari mana 1300 bo'pti. Magnetofon chiroyli sastani qilib qo'yishdi, qora qilib. Xo'p. Lekin narxi qimmatroq bo'lsa kerak. Aka neç bu narxı? 12.000. 12.000 dolar. Yangi Gentra. 2019. Yangi Gentra. Evet, saklayacağım. Kırılması için. Holy. Nomer ha ne bulardıyız? General ne buladı mı? Yok ki nomer onlar. Nomer ha ne yakın? Nomer ne buladı? Nomer? Olas mı? Olas mı? Telefonu tıkıp oluşar, daha az ne için? Nark gelişi biraz mı yana? 12.000'den gelişi mi? Variantı veremez mi? Yok, variantı yok. Fakat nark pulludan ötüp veremez. Pulludan ötüp veremez, şöyle olur. Telefon rakamı zaten? 317-91'lik. 91'lik 317? 44-47. 44-47'ye telefon klasları. Şu Gentra yok kan bulsa. Ne mi o? Yok, okulda üçüne turadı. Ne çeken ilaka bunu? 2015 yıl. Gentra avtomobili. Devam ettiramız. Hop. Bu 5 motor, 4-cü pakalini metan. ABS'lik. Azya pozisi. Kaç para bek aka? 71 bin. Kraska bugün udar yegan joyları. Ama radnoy mu? Radnoy tozda motion diye bir şey yaptı. Egalar tam ondan. Hop. Yoğun konuşlarını kuramız. Bismillah deyip işini açamız. Birinci pozitsiya avtomobil. Bu aytib o'tganda 4-chi pakalli gaz qo'yilgan. Aerobak 71. Aerobaklari bor. Magnetofonlari bormi? Na, Lacetti magnetofon qo'yganmisizlar? Lacetti-niki yaxshiroqmi? Yo, Euroda bo'lmaydi menimcha magnetofon. Ha, Euro bo'lgani uchun bo'lmaydi magnetofon. Shunga Lacetti magnetofon qo'yilgan mashinaga. Narxini ich bo'lakan aka buni. Narxini 10.000 dollar. Kelishlar ha yana. Variant ko'p. Faqat naqd pulmi? Barterga? Barterga yo'q. Naqd pulga 10.000 dollar kelishlar. Kraska joyi yo'q deb aytishdi detallarda.
Oppoq rang. Top. Kraska joyi bo'lsa, puldan qaytib berasiz. Puldan qaytib berasiz. Nech pul qaytasiz? Bitta joyda kraska topsangiz mumkin. Telefon raqamingizni ayting. 182 182 182 33 33 73 73 ga telefon qilasizlar. Salomat bo'lasiz aka. Xo'p, Gentra avtomobili qatoridan ko'rsatishda davom etamiz. GBC rangdagi Gentra oldimizda turibdi. 2015. Xo'p. Bu 1 yevromi pozitsiyasi, aka? 1 yevro pozitsiya. 2011 gazda, gaz qo'ymagan, benzinda. Kelishtirib beramiz. 15 qancha yurgan? 120 ming. 120 ming. Bular ko'p yuradi. Hali. Bismillah deb ichiga o'tiramiz. Xo'p, bunda ABS tormozlar yo'q. Yevro bo'lgani uchun 1 yevro, lekin ichlari luks, old farlari ham. Ishlar radni turibdi, mana qichi qo'l qilingan. O'zining rangiga moslab, chiroyli qilib. Xo'p, orqasini mana bu ochib o'ramiz deb bismillah deb. Keyin bu tomondan davom ettiramiz avtomobilni ko'rishni. Diskalari yaxshi, orqa ko'rinishlari yaxshi. Mana orqalari. Buni ochamizda 8800 so'rayapti deb aytishdi narxini. Narxi kelishadi, ha aka yana. Ha, variantga beramizmi aka tun? Variant. Qanaqa variant? Variant masalan 4000 ga naq qolgani 6 oyga bir oy-moy bo'lib berishmi bunaqa? Ya, bir 6000 ga bersa, 6000 ga naq bo'lsa, qolganini 1-2 3 oygacha kelishsa bo'ladi, ha? Telefon raqamingiz? 93lik 241 00 30 00 30. Moshin qayerniki aka? Urgut. Urgutnikimi? Samarqand Urgutni moshina ekan. Telefon qilasizlar, yoqqan bo'lsa agar bemalol kelishib, va aytib o'tgandek, variantga ham 6000 ga naq bo'lsa, qolganini variantga kelishsa bo'ladi. Shampanski blitz deyiladi. Bektosh, naq keling. Mana bu 1.5 motor chotki ishlayapti. Xo'p, mana bu 4-chi pakalini metan. Mana bu yerda ABS yo'q, mana ABS yo'q. Yo'q, bunda ABS yo'q. Shunga yevro bunda pozitsiyasi. Yevro bo'lgani uchun mana bu zavodskoy bo'ladi. Konditsioneri bor buni. O'kay, allaqachon. Avtomat. Aka, 1 yevro pozitsiya ekan-a? Hozir shunday. Biz konditsioner ha bu. Konditsioner. Bormi konditsioneri? 1 yevro pozitsiya, kraskasi bormi aka? Qancha probeg? 1 kruk. 1 kruk. Kraska yo'q hech qayerda. Buni nech pul? 8700. Naqd pulga nech pul? 8500 bo'lgan joyi. Bo'ldi. Shuni ham olamiz, rangi chiroyli. Ha, olamiz hammasini. Variantga beramizmi yo'qmi aka? Variantga yo'q aka, naqd. Nech pulga beramiz naqd bo'lsa? 8 dan tepasimi? 8. Telefon raqamingiz? 99lik 777 7559 ga telefon qiling. Moshin qayerniki? Odara Loish. Loishniki, salomat bo'lasiz akajon. Oq daryo Loishni moshini. Qarochi, birinchi pozitsiya yevro. Metanlari bilan, 4-chi pakalini metanlari bilan. Kraskasi yo'q. Balon kuch, agar uni kraskani tekshiradigan bo'lsa, men tekshirib ko'rardik birdan. O'zi yo'q unaqa. Xudo xolasa, undan keyingi haftalarga xudo xolasa. Mo'jallaymiz-a, shunaqa qilasiz. 14. Depozitsiya ekan. ABS-lari bor. Qana ABS? Mana mana bu ABS mana. Xo'p, ABS bor, metan gaz o'rnatilgan, 3-chi pozitsiya, pakalini metan dozatorlik. Xo'p, akkumulyator. Kraska qanday aka? Kraska bo'lganmi? Aka, kraska bo'lgan joylari bormi buni? Yo'q, kraska to'g'ri. Bu 1-2 qilinganmi yo qanday? O'zi 2 zavodskoy. Ha. 140 ta yurgan. 140 000 km probegi. 140 000 yurgan. Yurgan. Nech pul narxi? 9 000 ga. Kelishamiz. Ha. Variant V-Coupe.
boramiz agar. Kelishsa bo'ladi. Qayerda mashina aka? Narpay. Narpayniki. Telefon raqamingiz? 94-lik 6597. Salomat bo'lasiz. Telefon qilishadi, variant yuklab ham kelishib beradi. Nech pul bersa beradi? 4000, 3000. Mashina kelishamiz. Kelishsa bo'ladi-da. Xo'p, salomat bo'lasiz aka. Bo'ldi, ma'lumotlarni eshitdik. Kimga yoqqan bo'lsa telefon qilishadi. Metanlari bilan Gentra ko'rsatdim. 2-chi pozitsiya ekan, Asia pozitsiyada. Juda ham yaxshi. Endi rangi, kraskasiga aniqlasizlar. Ba'zilar bunga yoqmaydi, ba'zilarga oq ko'proq yoqadi. Lekin narxi yengilroq ekan qolgan Gentralarga nisbatan. Mana bu Gentrami? Yili nechi buni aka? Yili 2015. 2015. Qanday kraskasi qanday buni? Kraskasi oldin kirlo ketmoqdi. Mana bu kirlodami? Narigi tomon. Narigi tomon kirlo, o'ng tomon. Mana qancha kelsa? 4-chi pakalini metan qo'yilgan. ABS yo'q-ku bu, Yevromi pozitsiyasi? Yevromi bu? Yevro. Shunga. Kondisioner bor. Kondisioner bor, ABS yo'q-da faqat bunda. Kraskasi narigi tomon kirlo bitta. Almashganmi? Yo'q, ketmagan. Ketma bo'lgan. Ha, bismillah deb ichiga o'tiramiz. Qani mana birinchi pozitsiya yevro. 4-chi pakalini metan. Radnoy magnitofon chexol qilingan. Xo'p, salonlari mana ko'rib turganingiz ekan. Baqini aka endi. Aka? Nechi pul endi? YouTube'da, YouTube'da. Bunu 9.5 deyapmiz, kelishtirib. Bozorga 9.5 dengda, YouTube'ga nechi pul? Arzonroq aytingda YouTube'ga. 10 deymiz, to'g'rimi? Aha, yo'q, YouTube'ga arzonroq aytadi odam, bu yerda. Kelishamiz, kelishamiz. Nechi pul? Bullari. 9200 bo'lsa beraman. 8800. 8800 beraman. Berasizmi? O'zimiz ham so'radida buni. Nechi pul so'radi, aka? 9000 so'rab bermagan, 200 bo'lsa beraveramiz. 9 naqdga ham bermaysizmi aka? Kelishamiz. Kelishsa bo'ladi. Telefon raqamingizni ayting. 94-lik 184 81 61 ga telefon qilishsizmi? Mashina qayerniki aka? Chelaknikimi? Salomat bo'ladi. Bitta kapotni ochasizmi? Yana nechi buni? 15mi? 2015mi bu? 14mi? Metan gazlari bilan ekan. Yevropa desam aka? Akacha. 1 evromi? 2 evro, 1 evro. Ha, 1 evro pozitsiya ekan. Gentra kraskasi bormi? Yo'q. Kraska joylari yo'q. Salon ichlari 1 evro pozitsiya, metan gaz o'rnatilgan. Avtomobil. Xo'p, buyoqdan qancha? 106000 km probek. Chuqur oddiy bo'lsa ham qilingan. Nech pul edi narxi buni aka? Narxi nech pul buni? 9000. $9000 so'rayapti. Gentra avtomobili 1 yevro pozitsiyada, GBC svetda. Telefon raqam aytasizmi? Ayting nomerni aka. 93-lik 347 94-99. Variantga beramizmi, yo'qmi? Variantga qanaqa variant? Vikupkaga. Vikupda kelishsa bo'ladimi, yo'qmi? Naq pulga faqat. Kraskasi qayerda bor dedingiz? Yo'q, hammasi radnoy. Bemalol tekshirib olishsa bo'ladi, ha? Propan mana, metan 80 talik balonda. Tay qismlari, zapaskalari joyiga turibdi ekan. Telefon qilishadi. Bemalol faqat naqd pulga so'rayotgan sizlar iltimos qilib qolishdi. 2019-yil yangi oppoq rangdagi Gentra avtomobilidan ko'rsatishda davom etamiz. Birinchi pozitsiyasi ekan bu. Qancha probeg bo'ldi aka bunda? 12000. Qaysi oy olingan bu? 19 mart oyi. Bir yil bo'lmagan ekanda, ha? Xo'p, birinchi pozitsiya Asia. Xo'p, kraska pitno bo'ldi biron joyi? Yo'q, pitno metnosi yo'q. Hammasi radnoy. Hammasi radnoy. Radnoy, salonlarda diskalar radnoy, salon ichlari ham birinchi pozitsiya. 2019 12300 probek, yangi magnitofon. Savatskoy qo'yilgan 18lardan boshlab. Nechi pul narxi? 12000. 12 so'rayapti.
Келишип берас. Викупка борму викупкага? Е, нахткеми фақат. Бартерге чи бартерге бирон машина? Бартерге келишса бўлади. Бирон машиналари бўлса, машина состояниесига қараб келиша верас. Нахт пул бўлса неч пул? Нахт пул бўлса шуна жойига 11300 шуна санаси олиб кетади. Телефон рақам 91-lik 524 06 78 78-ga telefon qilasizlar. Gentra yoqqan bo'lsa, yangi Gentra benzinda yurgan. Barcha ma'lumotlarni aytib